Amağa salam dostlar, sizler bilen Kiber Gaming kanalı. Dostlar, bugünkü videomuz PUBG Lite oyunda profesyonel adaç oşlaş haqida boladı. Dostlar, bugünkü videomda sizlerge her kanday kuralda, her kanday pretsel bilen profesyonel adaç oşlaştan orgatışke hareket kılaman. Ve sizlerden kanalımga abone olup, uşbu videoga arzamagan bitta like bas koyuşingizni iltimos qilib qolardim. Uşbu videoga her bitta bosgan like'ingiz bu videonu yanada ko'proq odam ko'rishiga sababchi boladı. Shuning uchun oldindan rahmat. Demek dostlar, tayyor bo'lsangiz men videonu boshlayman. Demak dostlar, telefonda professional adacha ushlash uchun birinchi bo'lib giroskopni yoqib olishimiz kerak. Buni hozir sizlarga qanday qilib yoqishni ko'rsataman. Agar siz giroskop nimaligini bilmasangiz, bu narsani ham hozir sizlarga tushuntirib o'taman. Bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Demak, bu yerda meni yozib qo'ygan giroskop deb yozib qo'ygan. Bu yerda hozir close da turibdi, ya'ni ochiq. Hozir giroskop ochiq menda. Mana bu o'rtadagisiga qo'ysam pritselga olganda ishlaydi faqat giroskop. Boshqa holatda ishlamaydi. Mana bu birinchisidagiga qo'yadigan bo'lsam, bu full giroskop deyiladi, ya'ni obshe mana bu hozir ekranga tekkanim yo'q, telefonni qimirlatyapman, mana ekran ham qimirlayapti. Bu full giroskop deyiladi, ya'ni mana shu joyda turganda ham, mana bu pritselga olganda ham giroskop bemalol ishlaydi. Agar bu yerdan kirib, mana bu ikkinchisiga, ya'ni o'rtadagiga qo'yadigan bo'lsak, bu yerda hozir telefonni qimirlatyapman, lekin 3D kamera qimirlamayapti. Ya'ni mana bu kamera qo'lim bilan qimirlatsam qimirlaydi, giroskop ishlamaydi. Chunki o'rtadagiga qo'ydik, ya'ni pritselga. Hozir biz pritselga oladigan bo'lsak, mana giroskopda bemalol ishlatishingiz mumkin. Demak, o'rtadagi pritselda ishlaydi. Mana bunisi giroskop o'chadi. Bunisida birinchisiga qo'ysangiz, giroskop full bo'lib ishlaydi. Demak, bu narsani to'g'irlagandan keyin yana bir nimalarni to'g'irlash kerak. Buni hozir sizlarga ko'rsataman. Demak, nastroykaga kiramiz va pastdan sensitivity degan joyga tushamiz. Va bu yerdan tushganimizdan keyin, agarda sizda nastroyka ruscha bo'lsa, bu yerga chustvitelnost deb yozilgan bo'ladi. Mana shu joyga tushamiz. Va mana bu pastga qarasangiz, hozir nastroykani 0 holatiga olib kelib oldim. Demak, pastroqqa tushsangiz, bu yerda mana kamera va bu yerdan hech narsaga tegmasangiz ham bo'ladi. Pastroqqa tushamiz va adresi sensitivity deb yozilgan. Agarda sizda nastroyka ruscha bo'lsa, ADS chustvitelnost deb yozilgan bo'ladi. Demak, mana shu joydan 2x dan boshlab hammasini birga tushirib olishimiz kerak. Mana bu tepadagi ikkitaga tegmaymiz, qolgan hammasini birga tushiramiz. Demak, hammasini birga tushirdik. Mana hozir hammasini birga tushirib oldik. Endi bu yerdan hozir mana pritselga olib turibman. Barmoqda qimirlatsam qimirlayapti. Mana hozir barmoqda qimirlatyapman pritselni. Mana endi otayotgan paytda barmoqda qimirlatsam qimirlaydi, chunki bizda red dot va yana bitta pritsel yoniq bu yerda, mana ko'rib turibsiz 60% bo'lib turibdi. 2x dan tepasi hammasi 1%. Hozir mana 4x ni qo'yib ko'ramiz. 1% ga tushirilgan. Mana hozir barmoqni qimirlatsam mana qimirlaydi. Lekin otayotgan paytda barmoqni qimirlatsam qimirlamaydi. O'q otilayotgan paytda mana barmoqni qimirlatyapman, qimirlamayapti. Demak, endi giroskopni o'zini nastroykasini to'g'irlaymiz. Demak, bu yerga o'tamiz. Bu yerda sensitivity va bosamiz. Hozir ADS sensitivity da turibdi. Bitta pastga tushirsak giroskop bor, mana tepasiga yozib qo'ygan giroskop. Ana o'sha joydan adashib ketmasligingiz kerak. Mana tepasiga o'qib ko'rsangiz, giroskop deb yozilgan. Demak, bu yerdan noskop degan joydan 3x gacha hammasini oxirgacha ko'tarib qo'yamiz. Mana ko'tarib qo'yamiz. 4x ni 3x dan ozgina kamroq, 6x ni esa 4x dan ozgina kamroq qilib qo'yamiz. Demak, taxminan 6x ga 120% atrofida bo'ladi. 8x ga taxminan 60% lar yetadi deb o'ylayman. Demak, mana endi hozir sizlarga adacha ushlab ko'rsataman.
Dostlar, adacha yaxshi ushlash uchun eng yaxshi qurollar 416 UMP va Bizon qurollari adachani eng zo'r ushlaydigan qurollar deb o'ylayman o'zim. Shunaqa hisoblayman. Do'stlar, giroskopni yoqqaningizda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Agarda siz oldin giroskopda o'ynamagan bo'lsangiz, giroskopda o'ynashga juda ham qiynalishingiz mumkin, lekin giroskop juda ham foydali va juda ham o'ynashga qulay narsa. Shuning uchun agarda giroskopda o'ynashga qiynalsangiz, full giroskopda faqat pritselga yoqib qo'ying giroskopni. Bunda mana bu yerda giroskop ishlamaydi va pritselga olganingizda giroskop ishlaydi. Bu juda ham o'ynashga qulay. Demak do'stlar, endi adachani ushlab ko'rsataman o'zim. Demak, adacha ushlayotganda qurolni tagiga qo'yiladigan narsalar ham juda ham muhim. Hozir menda 416 da ikkitagina narsa turibdi. Bitta magazin i vertikalka. Hozir red dot bilan adacha ushlab ko'rsataman. Demak, adacha ushlayotganingizda turib otish bor, o'tirib va yotib otish bor. Bilasizlar, turib otganingizda adachani ushlash juda ham qiyin. O'tirib otsangizlar ozgina osonroq. Uzoqqa otayotganda adachani ushlash, o'tirib olsanglar ozgina osonroq. Yotib olsanglar undan ham oson bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Demak, mana turib otaman. Demak, mana. Ko'ryapsizlar, anchagina qimirlayapti. Qimirlayotganining sababi bu 416 mizning tagida ikkitagina narsa bor. Qolgan ikkita joy bo'sh. Aynan o'sha narsalar adacha uchun juda ham muhim narsalar hisoblanadi. Demak, o'tirib otaman. Ozgina hozirgidan yaxshiroq otiladi, qaraydi. Mana. Ko'rdinglarmi, yaxshiroq boyagidan. Endi yotib otib ko'rsataman. Mana yotib otganimizda adacha maksimal darajada yaxshi ushlanadi. Hozir vaqtimiz yetsa 4x bilan otib ko'rsataman. Demak, 4x qo'yamiz. Demak, endi otamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, ancha yaxshi ushlandi. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, hozir adacha ancha yaxshi ushlandi, ammo o'qim tugab qolganligi tufayli va o'yin ham oxirlab qolganligi tufayli uncha ko'p otib ko'rsata olmadim. Endi katta bazada ko'proq otib ko'rsataman va qurolni tagiga nimalar qo'yish kerakligini o'sha katta bazada hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, katta bazaga tushdik. Endi bu yerda sizlarga qurollarni tagiga qo'yish uchun eng yaxshi narsalar qaysi ekanligini tushuntirib beraman. Ko'rsatib beraman aniqrog'i. Demak, hozir topib olsak bo'ldi. Mana do'stlar, hozir biz 416 ning tagiga qo'yiladigan narsalardan bir qanchasini topdik. Bu yerdan magazinni o'zingiz xohlaganingizdan qo'ysangiz bo'ladi. Uni unchalik ta'siri bo'lmaydi adacha ushlashda. Bu yerda hozir bizga mana shu narsa buni o'rniga kompensator bo'lganda yaxshiroq bo'lardi. Men kompensator ishlataman asosan. Hozir qidirib ko'ramiz. Demak, bizda ozgina qotishlar bo'lyapti, chunki telefonimni fonida hozir video montaj ilovasi ishlab turibdi. Montaj qilayotganligim tufayli. Demak, yana qidirib ko'ramiz. Mana do'stlar, hozir kompensator ham topdik va endi bitta tirsak topsak bo'ldi 416 ga. To'g'risi nima deyilishini bilmayman. Mana shu joyda turadigan narsani tirsak deymanmi? Demak, hozir topadigan bo'lsak, adachani qanday ushlashni ko'rsatib bergan bo'lardim. O'siz ham ko'rsata olaman, lekin u ham bo'lsa maksimal darajada yaxshi ushlanadi adacha. Demak, hozir mana bizda 6x ham chiqdi. Endi tepani qarab ko'ramiz. Agar bu yerda ham tirsak bo'lmasa, shu holatda otib ko'rsatib beraman. Demak do'stlar, qurollarni tagiga nimalar qo'yilishini mana bu yerda ekraningizga hozir screenshotlarini chiqarib qo'yaman. Screenshotlarini, ya'ni oldinroq screenshot qilib qo'ygandim UMP, Thompson va 416 qurollariga qanaqa narsalar qo'ysa maksimal darajada adacha yaxshi ushlanishini screenshot qilib qo'ygandim. Hozir ekraningizda mana ko'rinib turibdi. Demak, hozir mana o'zim ham otib ko'rsataman. Demak, yotib otsak adacha ushlash osonroq bo'ladi. Demak, ketdi. Hozir 3x da, keyin 6x da otib ko'rsataman. Mana.
okumuz ozgina ozlik qilyapti, 30 ta o'q tez tugab qolyapti nimagadir. Demak, ketdi yana. Ko'rsangiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, deyarli uncha katta qimirlash bo'lgani yo'q. 6x da endi anchagina yaxshi qimirlaydi, chunki tirsak topa olmadik. Har holda odamni otishga yaxshi. Nadija. Demak do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video agarda sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, o'z savolingizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Siz tomoningizdan bosilgan har bitta like va yozilgan kommentariya videoni yanada ko'proq odam ko'rishiga sababchi bo'ladi, ya'ni yaxshiroq tarqalishiga yordam beradi. Demak do'stlar, xayr, sog'-salomat bo'ling. Sizlar bilan Cyber Gaming kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.